Xabaringiz bor, haftaning shanba kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tadi. 18 may xalqaro muzeylar kuni munosabati bilan bu galgi dars jarayonlari Andijon shahrining eski shahar hududida joylashgan Andijon viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida tashkil etildi. Ushbu muzey respublikamizdagi boy tarixga ega bo'lgan ilmiy ma'rifiy maskan hisoblanadi. Muzey bosh binosida tarix bo'limining ko'hna va navqiron Andijon ekspozitsiyasi, shuningdek tabiat bo'limida vodiyning tabiati, o'simliklari va hayvonot dunyosi hamda muzey fondida saqlanayotgan viloyatimizning taniqli rassom va xalq amaliy san'ati ustalarining ko'rgazmalari mavjud. Ekspozitsiyalar 2017 yilda qayta tashkil etilgan. Muzeyga aholini, ayniqsa sayyohlarni ko'proq jalb qilish maqsadida ushbu ekspozitsiya va ko'rgazmalar muntazam ravishda yangilanib, yangi eksponatlar bilan boyitilib turiladi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi ushbu muzeyning barcha bo'limlaridagi ekspozitsiyalar bilan yaqindan tanishib, o'zlariga kerakli bo'lgan qimmatli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi Andijon davlat tarixi muzeyiga tashrif buyurdik. Bu tashrifimiz davomida Andijon viloyati tarixiga oid barcha ma'lumotlardan xabar topdik. Muzeyga sayohat biz ichki ishlar organlari xodimlariga katta taassurot qoldirdi. Sizlarga maslahat beraman, shu yerlarga kelib madaniy hordiq olishlaringizni tavsiya beraman. Andijon Farg'ona vodiysining eng qadimiy shaharlaridan biri hisoblanadi. Shaharning paydo bo'lishi haqida yozma manbalar juda kam bo'lganligi tufayli o'lka tarixini o'rganishda arxeologik tadqiqotlarga tayanishga to'g'ri keladi. Xodimlar ham ushbu tadqiqotlar asosida Andijon tarixini ko'zdan kechirdilar. Viloyatimizdagi mavjud arxeologik manzilgohlardan topilgan ashyolar muzeyda xodimlarga namoyish etildi. Mana bugun 18 may xalqaro muzeylar kuni. Mana shu munosabat bilan bugun bizni Andijon viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyiga Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlarini tashrifi bo'ldi. Biz bundan juda ham xursand, mamnun bo'ldik. Ichki ishlar xodimlari bizni muzeyda mana hozir tasviriy san'at, ya'ni galereya zalida turishibdi. Bu yerda mana O'zbekiston xalq rassomlari, rus xalq rassomlari va chet el xalq rassomlarini ijodidan ko'p eng sara namunalarini biz bu yerga qo'yganmiz. Shular bilan xodimlar tanishdilar. Bir so'z bilan aytganda Andijon viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida tashkil etilgan ma'naviyat va ma'rifat darsi xodimlarning tariximiz haqidagi bilimlarini yanada oshishiga va o'z navbatida maroqli hordiq chiqarishlariga xizmat qilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi.